Ассалому алейкум, Алтын Текстиль көрөрмандары. Бизде ушундай болгон акция болуп аткан товарларыбыз, көрүңүздөр, клетка материалыбыз. Акция баары 100 сомдон, рулонго, метражга кылып бере беребиз. Анан тигровый материалыбыз, убактында 210 сом сатканбыз, ушул нерсени 100 сомдон акция кылып берип атабыз, рулонго деле, метражга деле. Анан лазерлерибиз, көрүңүздөр, лазерлер акцияда 60 сомдон. Алам десеңиздер, полный расцветкалары бар. Мынакей лазер дагы. Анан мындай крестоун бар, белый цветте, 100 сомдон акцияда. Анан бул жерде лапсан бар, медицинский халатта колдонулат. Цена 170 сомдон, көп алсаңыздар, түшүрүп бере беребиз. Анан креп бар, крептин ценасы 50 сомдон, белый цветте. Атласнойлор полный расцветкалары бар. Булар деле акцияда 60 сомдон. Шелк материалыбыз чында 1,40тык. Буну любой нерсе колдонсо болот, ценасы 30 сомдон. Габардин бар, габардин полностью расцветкалары бар, мынакей. Бунун ценасы бул деле 60 сомдон кылып бере беребиз. Жоолуктукка, хижапка мурдан сатканбыз, бунун ценасы 40 сомдон. Сетка материалдарыбыз 50 сомдон, мынакей, 50 сомдон. Бул товарыбыз деле бир 40 сом, 50 сомдон кылып бере беребиз. Анан мына хамелеон цветтеги хамелеон органзабыз 50 сомдон. Ушундай эле, мынакей, берип туруңуз. Полный, мынакей, акция болгон товарларыбыз бар, полный расцветкалар бар. Алам десеңиздер, Алтын Текстилдеги номерлерге кайрылсаңыздар болот. Алтын Текстиль, 11-ряд, 36, 37, 70, 71 контейнерлер.